Assalomu alaykum aziz muxlislarim. Sizlarga she'r va monologlarim manzur bo'lib kelayotganidan juda ham xursandman. Hurmat va ehtirom bilan Azal. To'xta ey birodar, ko'zlaringni och. Buncha osmonlarda yuribsan uchib. Savobni quvib yur, gunohlardan qoch. Ba'zi ishlaringga ketaman cho'chib. Ozgina davlatda sinasa xudo. G'oz yurib kerilma, pas bo'lishing bor. Aqlingga tayangin, ko'p qilmay xato. Tuproqqa jo bo'lib xas bo'lishing bor. Er bo'lsang mard bo'lgin. Yo bo'lgin erkak, ojiz zotlarga qilmagin zulm. Aksincha, qulagan toqqa bo'l tirgak. Qaytar dunyosidan o'qilar hukm. Otangga hassa bo'l. Beli bukilsa, ertaga farzanding sendan zo'r bo'lsin. Yaxshimas, onangning yosh to'kilsa, qadrini bilmasang ko'zing ko'r bo'lsin. Mansabga berilib yuraversang gar, kibr yeb bitirar seni bor buting. Yoningda chin do'stlar yig'masang agar, aytchi kim ko'tarar? O'lsang tobuting. Men zo'r deb davrada bo'laversang sher, yoki duch kelganga ko'tarsang pichoq, bilginki, soxtalarsiz bittasiz der. Ular chin dilidan ochmaydi quchoq. Omating sal ketib qulasang taxtdan, shersiz deganlardan chiqmaydi sado. Yutqazib qo'yganing qoladi vaqtdan, aytchi kimga mansab ko'rsatgan vafo. Vaqt o'tib qariysan, sochlaringda oq, yuzlaringga ajin solib bo'lgan is. Shunda bo'lmay desang, mehrga mushtoq, hozirdan odam bo'l, demaysan essiz.